Do'stlik tuman axborot kutubxona markazida Infalib O'zbekiston 2025 14 milliy axborot kutubxona haftaligi ochilish marosimi bo'lib o'tdi. Tadbir Do'stlik tuman mahallalar uyushmasi, Nuroniylar jamg'armasi, 3-sonli bolalar musiqa va san'at maktabi, maktabgacha va maktab ta'lim bo'limi hamda Yoshlar ishlari agentligi ishtirokida o'tkazildi. Dastlab tadbirni tuman mahallalar uyushmasi raisi Malika Qudratova ochib berdi va Infalib haftaligi bilan barchani qutlab, kitobxonlik borasida o'z fikrlarini bayon etdi. Shundan so'ng Yoshlar ishlari agentligi rahbari Ro'ziboy Elmurodov ham so'zga chiqib, bugungi kunda yurtimizda yoshlar uchun amalga oshirilayotgan keng ko'lamli islohotlar, kitobxonlik tadbirlari va yoshlarni kitob mutolaasiga jalb etish borasida o'z fikr-mulohazalarini bildirib o'tdilar. Shuningdek, Nuroniylar jamg'armasi a'zosi Nurmurodov Toshkentboy ota ham kitobxon yoshlar uchun o'z ijodidan she'riy parchalarni aytib o'tdi. Tadbir musiqiy chiqishlar, raqslar ijrosi bilan bayramona ruhda davom etdi. Shundan so'ng tadbirga yig'ilganlar kutubxona bo'ylab sayohat qildilar hamda ekskursiya davomida yangi adabiyotlar ko'rgazmalari, kutubxonada yaratilgan shart-sharoitlar va mavjud imkoniyatlar, kitoblar bilan yaqindan tanishishdi. Bugun Do'stlik tumanimizda ajoyib bir tadbirlardan biri boshlandi. Tadbir juda ham ko'tarinki ruhda o'tdi. Hozir mana yoshlar bilan hammasi bilan kelishib, ko'rib, kitoblar bilan tanishib, kutubxonalar bilan tanishib, yaxshi tadbirlarni o'tkazdik mana. Buning uchun hokim bovamizga, prezident bovamizga kattadan katta rahmat. Mana bu yoshlarga shunday yaxshi sharoitlar yaratib beryapti. Yoshlarga bizlar qarilar o'rgatyapmiz, ularga nasihat beryapmiz. Mana o'qinglar. Bizning davrlarda bunaqa davrlar bo'lmagan. Mana sizlarning davrlaringga qaranglar, sharoitlaringga. Shunchalik prezidentimiz, hokim bovalarimiz hammasi yaxshi sharoit yaratib beryapti. Faqat o'qingizlar deb maslahat berib kelyapmiz. Shundan so'ng tadbir mutolaa orqali milliy qadriyatlarni singdiramiz nomli davra suhbati bilan davom etdi. Tadbir avvalida markaz xodimi Munira Rahimova milliy qadriyatlar, urf-odatlarimiz haqida yig'ilganlarga ma'lumotlar aytib, bu borada yoshlar hamda keksa nuroniylarning ham fikrlari tinglandi. Bahs munozaraga boy bo'lgan ushbu tadbir barchaga birdek manzur bo'ldi. Bu kabi tadbirlar haftalik davomida bo'lib o'tadi.